Vaqf xayriya ishlari bo'yicha direktori Sardor Rahimxon og'ir judolikka uchradi. Assalomu alaykum, qadrli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Videomiz ostida bir dona like tugmasini qoldirishni unutmang va albatta qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'ying. Sobiq xonanda Sardor Rahimxonning onasi vafot etdi. Bu haqda O'zbekiston musulmonlari idorasi xabar berdi. O'zbekiston musulmonlari idorasi jamoasi Sardor Rahimxonning onalari vafoti munosabati bilan chuqur ta'ziya izhor etadi. Alloh taolo marhumani o'z mag'firatiga olsin, deyiladi idora xabarida. Eslatib o'tamiz, sobiq xonanda va Yurak Amri xayriya fondi faoliyati bo'yicha ko'pchilikka tanish bo'lgan Sardor Rahimxon joriy yilning 1-noyabr kuni Vaqf fondi rahbari o'rinbosari Vaqf xayriya ishlari bo'yicha direktor lavozimiga tayinlangan edi. Kanalimiz nomidan marhumaning oila a'zolari va yaqinlariga hamdardlik bildiramiz. Kuni kecha xonanda o'z bergan intervyusida san'atni tark etganimdan bir zum ham afsuslanmadim. Sardor Rahimxon o'zgargan hayotiy qarashlari va avj olayotgan firibgarlik haqida ham gapirib o'tdi. 2019-yilda san'atni tark etgan, keyinchalik Yurak Amri insonparvarlik loyihasiga asos solgan hamda 2023-yilning kuzidan 2026-yilning fevral oyiga qadar Vaqf xayriya jamoat fondi rahbar o'rinbosari va fondning xayriya ishlari bo'yicha direktori lavozimlarida faoliyat yuritgan sobiq xonanda Sardor Rahimxon o'zining YouTube kanalida intervyu berdi. Suhbat chog'ida u hayotiy qadriyatlarning o'zgarishi, ijodga qaytish-qaytmasligi, pulga bo'lgan munosabat hamda sun'iy intellekt orqali qilinayotgan firibgarliklar kabilar haqida batafsil to'xtalib o'tdi. Ilgari hayotimda muhim deb bilgan narsalar bugun o'z ahamiyatini yo'qotgan. Ilgari hayotda muhim deb o'ylagan, lekin bugungi kunda ahamiyat qolmagan narsalarim juda ko'p. Avvallari juda ko'pchilik odamlarning gapiga e'tibor berardim. Har bir fikrga javob qaytarishga urinardim. Menga nisbatan bildirilgan munosabat va o'zgalarning qarashlari albatta ta'sir qilmay qolmasdi. Alhamdulillah bu bosqichdan o'tib oldim. Hozir kim nima deyishining ahamiyati yo'q. Qolaversa, oldin kiyim-kechakka juda o'ch edim. Dabdabali, qimmatbaho joylarda bo'lishni, nufuzli va vakolatli insonlar davrasida yurishni xohlardim. Hozir esa insonlar qarshisida oddiy, lekin Allohning nazdida aziz bo'lgan zotlar huzuriga talpinaman. Avvallari uy-joy haqida ko'p o'ylardim. Hashamatli uylarda yashagim kelardi. Hattoki uyimni buzib, boshqatdan qasr kabi qilib qurdirganman, ta'mirlatganman. Hozir esa bu moddiy narsalar mutlaqo muhim emas. Sardor Rahimxon san'atni tark etgandan so'ng yana ijodga qaytishni o'yladimi? Bunday niyat bo'lmagan, bundan keyin ham bo'lmaydi. San'atga qaytishimning nima keragi bor? San'at olamiga mening qaytishim nima beradi? Nima o'zgaradi? Hayotimiz yaxshilanib, muammolarimiz yechilib qoladimi? Nima uchun u yerga qaytishim kerak? Bu soha mensiz huvillab yoki to'xtab qolgani yo'q. San'atni tark etganimdan bir zum ham afsuslanmayman va ortga qaytish fikridan yiroqman. Bu gaplarni san'atkorlarni yoki san'at dunyosini yomonlab, ularga malomat toshlarini otish niyatida emas, faqat o'z holatimdan kelib chiqib aytyapman. Men hozirgi hayotimdan roziman, deydi u. Intervyu davomida boshlovchining pul odamni baxtli qiladimi degan savoliga sobiq xonanda shunday javob berdi. Bu ko'p beriladigan savollardan biri va ko'pchilik unga allaqachon o'z javobini topgan. Pul odamni baxtli qilish haqidagi mavzuga chuqurroq yondashishga to'g'ri keladi. O'zi pul nima? Pul inson uchun bir sinov va shaytonning eng katta qurollaridan biridir. Insoniyat ko'pincha aynan pul sababli yo'ldan ozadi. Mana shuni tushunib yetganingizdan keyin unga bo'lgan munosabatingizni to'g'rilab olishingiz kerak. Agar to'g'ri yo'lni tanlasangiz, bu vositani ham yaxshilikka xizmat qildira olasiz. Shunda undan ezgu ishlar uchun dastak sifatida foydalanish mumkin. Ya'ni pulni yaxshilik yo'lida, savobli maqsadlarga erishish uchun bir imkoniyat tarzida ishlatish kerak. Shu nuqtai nazardan agar to'g'ri qo'llansa, pul baxt keltira oladi. Buni ko'p misollar orqali ko'rish mumkin. Puli va imkoniyati bor insonlarning qanday zalolatga yurgani-yu, boshqa bir boy insonlarning qanday xayrli va savobli amallarni qilayotganini bunga misol qilib keltirish mumkin. Alisher Usmonov menga odamlarga taqsimlab berishim uchun katta pul bermagan. Firibgarlarga ishonmang. Sun'iy intellekt shu darajada rivojlanib ketdiki, unda firibgarlik yo'lida ham foydalanishyapti. Qanday qilib yolg'on narsalarni yasab, odamlarni aldash va shuning orqasidan topilgan pullar bilan hayot kechirish mumkin. Buni tasavvur qilish qiyin.
Astag'firulloh, bu dahshat-ku. Go'yoki men Alisher Usmonovning vakili emishman va u menga xalqqa taqsimlab berishim uchun pul qoldirganmish. Qanday qilib bunga ishonish mumkin? Mayli, uni yasagan firibgarlar bir chetda tursin, lekin shu gapga ishonib chuv tushib pul tikishning o'zi xatoki. Bu ham aslida nafsga qullikdan, oson bo'lish istagidan kelib chiqadi. Taklif qilinayotgan narsaning o'zi qimor va firibgarlik bo'lsa, yana unga aldanib qolib menga sizning gapingizga ishonib pul jo'natgandim, endi nima qilay deb yozadigan odamlarga hayron qolaman. Hammaga asqatadigan bir tavsiyam bor. Buni yaqinlarimga ham doim aytib kelaman. Oson va tez boyib ketish usuli yo'q. Bu gapni dasturamal qilib miyangizga quyib oling. Agar kimdir sizga tez va oson boyishni taklif qilayotgan bo'lsa, bilingki, bu yerda aniq yolg'on bor. Sizni aldashyapti. Zamon shu qadar rivojlanyaptiki, haqiqat bilan yolg'onni ajratib bo'lmaydigan holatga kelib qoldik. Texnika taraqqiyoti tufayli ovozimizdan tortib ko'rinishimiz va hatto mimikalarimizgacha soxta videolarni yasab berishyapti. Shuning uchun, aziz yurtdoshlar, sal pishiq, puxtaroq bo'ling. Tez va oson boyiyman deb shoshilib, so'ng aldanib qolmanglar. Ogohlik zamon talabi, hamma narsaga faqat halol mehnat va sabr orqali erishiladi, deydi Sardor Rahimxon. Shou biznesdagi muhim xabarlar va shunga o'xshash videolar sizga qiziq bo'lsa, bizning kanalga obuna bo'ling va yangiliklardan bexabar qolib ketmang. Like bosing va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni ham unutmang.